namast ake sehe me achchihu abkanam kiyahe meranam kamola he Assalamu alaykum siz qandaysiz men yaxshiman sizning ismingiz nima mening ismim kamola ibrat farzandlari loyihasida hindiy tilining yettinchi darsi boshlandi va o'ylaymizki siz daftar va ruchkalaringiz tayyor holatda uyga vazifalarni tayyorlab yangi so'zlarni yodlagan holatda bizni kuzatishda davom etyapsiz demak uyga vazifalarimizni eslab olamiz uh, işte, o'tgan darsimizda siz bilan biz nimalarni o'rgangan kindiy tilida matralarni o'rgangandik va u undoshlardan keyin unlilarning kelishi xo'sh undoshlardan keyin unlilar qanday kelar ekan? masalan undosh istalgan undosh harfidan keyin cho'ziq a qanday holatda kelar ekan? albatta u yozilmaydi lekin talaffuz etiladi. k ma ba pa istalgan undoshdan keyin qisqa a harfi kelsa yozilmaydi davom etamiz istalgan undosh harfidan keyin cho'ziq a harfi kelsa mana bu shaklda yoziladi ya'ni ə, masalan bu yerda ka misol uchun berilgan siz ba pa ma sa istalgan undoshingizdan keyin a ni bitta tayoqcha tarzida yozishingiz mumkin edi davom etamiz bu qanday o'qiladi ki ki tarzida qisqa i undoshdan avval yoziladi va undoshdan keyin talaffuz etiladi buni biz misollarda ko'rgandik davom etamiz bu cho'ziq i barakalla ki tarzida shunday yoziladi davom etamiz ke key ku, ku ku ko ka kri esingizga ma? tushdimi matralarni bilib oldingizmi ma? va bu so'zlarni endi siz bemalol o'qiy olyapsizmi kam qachon degani barakalla kam ish degani keyingi so'zimiz bu kitob endi biz e'tibor berayotgan bo'lsangiz transkriptsiya holatida yozmayapmiz chunki siz bemalol divanagri harflarini o'qiy olasiz va endi siz hindistonga borsangiz nafaqat so'zlashishni bilasiz endi siz reklamalarda yozib qo'yilgan divanagri harfidagi gaplarni bemalol o'qiy olasiz demak bu kitob kitob degani kesa keyse hengdagi bu o'sha so, keysa qanday degan so'roq olmoshi davom etamiz kon kon degani bu kim degani misol uchun ap kon hey siz kimsiz davom etamiz bu ritu ritu bizla dastlabki darslarimizda rituni transkriptsiya holatida o'rgangandik va u shunday yoziladi va e'tibor qarating agar unlilar yarim unlilar so'z boshida kelsa qanday bo'lsa shunday holatda yoziladi ritu davom etamiz keyingi so'zimiz bu hope edi va bu so'zni siz allaqachon yodlab olgansiz quyosh degan ma'noni bildiradi va bu yerda hope so'zi yozilgan xo'sh uyga vazifani eslab oldingizmi tushundingizmi bugun bevosita o'tgan safargi darsimizning davomi hindiy tilida so'z yozish usullari viram hamda ligaturalar haqida tasavvurga ega bo'lamiz bu yangi darsimizni o'tishdan avval ibrat farzandlari loyihasida hindiy tili darslaridan keyin qator fikr mulohazalaringiz kelgan va ular asosida biz shu paytgacha o'tgan suhbatimizning mana bunday yozilish holatini sizlarga beramiz va buni siz yozib olib qaytarib yodlab bemalol hindi tilida so'zlasha boshlaysiz va albatta ushbu darslarimizni siz obuna bo'lgan holda kuzating va o'zingizning do'stlaringizga tanishlaringizga yaqinlaringizga yuboring bizning maqsadimiz o'zbekistonning chekka chekka qishloqlarigacha bepul tez va oson tillarni o'rgatish loyihasi yetib borsin demak namaste siz bilan biz allaqachon bilamiz hindlar bir birlari bilan o'zaro salomlashayotganda albatta namaste deyishadi bu bizdagi salomga to'g'ri keladi davom etamiz et endi siz bir o'zingizni sinab ko'ringa o'qib ko'ringchi transkriptsiya holati berilmadi siz bu tovushlarni o'rgandingiz matralarni bilasiz ab key se heng siz qandaysiz ap key se heng siz qandaysiz barakalla davom etamiz me achi hu. agar bizni ayollar qizlar kuzatayotgan bo'lsangiz men sizga apke seheng deydigan bo'lsam siz albatta me achi hu deng va bu men yaxshiman deganini bildiradi davom etamiz keyingisi me achchahun men achcha achchahun agar bizni yigitlar erkaklar tomosha qilayotgan bo'lsangiz men sizga abke seheng deydigan bo'lsam siz menga me achchahun deb javob qaytaring men yaxshiman davom etamiz abkanam kiyahe abkanam kyahe sizning ismingiz nima erkak va ayol jinsidagi barcha uchun bir xil abkanam kiyahe e'tibor bergan bo'lsangiz hindiy tili grammatikasi o'zbek tili grammatikasi bilan aynan mos tushadi hamda gapda so'zlarning tartibi ham shunday misol uchun abkanam kyahe Apka bu sizning nam bu ism kiya he degani nima degan so'roqni bildiradi demak apka nam kiya he davom etamiz bir o'qib ko'ring o'zingiz Mera meranam kamola he meranam kamola he or abka nam kiya he meranam jasur he meranam sherzod he meranam murodjon he va hamma istagan ismini qo'yib o'zining ismini qo'yib aytishi mumkin demak darslarimizni davom ettiramiz bugungi asosiy darsimiz bu hindiy tilida viram hamda ligaturalar xo'sh hindiy tilida viram bu nima yaxshilab ushbu uh, ekraningizga e'tibor qarating k harfini berganmiz va yonida k tagiga chiziqcha qo'yilgan va hindiy tilida aynan shu chiziqcha viram deb ataladi va bu viram belgisi turgan harfdan so'ng a talaffuz etilmaydi masalan birinchi qatorimizda k bunda viram yo'q biz tauşda, k tarzida talaffuz etamiz undan keyingi tovushda k tagida viram turibdi demak a ni talaffuz etmaymiz biz tushunarli keyingisi g chunki viram yo. keyingi tovushni biz qanday aytamiz? g tarzida ifoda etamiz chunki viram belgisi qisqa a ning talaffuz etilmasligini bildiradi demak ma yonidagi m ta yonida t q, k yonida k g yonida g ta yonidagisi t e'tibor bering va diqqat bilan so'zlarimni tinglang viram bu hindiy tilidagi undoshlardan keyin unlilar unlining talaffuz etilmasligi uchun qo'yiladigan belgi va u shunday pastga qarata chiziqcha bo'ladi buni so'zlarda ko'ramiz e'tibor bering bu yerga havai adda yozilgan endi ushbu birinchi so'zga e'tibor bering ha Xa, harfi turibdi keyingisi va harfi cho'ziq a va e'tibor qaratayotgan bo'lsangiz i to'liq holatda de yozilgan demak hindiy tilida so'zlarda unlilardan keyin unlilar kelsa o'z öz shaklini o'zgartirmaydi hindiy tilida faqat undoshlardan keyin keladigan unlilar o'z öz shaklini o'zgartiradi sizlarga darsimiz tushunarli bo'lyapti siz kuzatishingiz davomida o'zingizning fikr mulohazalaringiz qoldiring demak havai adda so'zidagi ikkinchi so'z adda shaklida ikkita da harfidan keyin mana shunday belgi qo'yilgan bu qanday belgi viram demak biz uni havai adada deb o'qimaymiz okum chunki viram turibdi va bu havai adda shaklida talaffuz etiladi demak viram ikkita undosh yonma yon kelganda ular o'rtasida qisqa a tovushining talaffuz aytilmasligidan dalolat beradi havai adda hindiy tilida aeroport degan ma'noni bildiradi davom etamiz keyingi so'z bu do'st o'zbek tilidagi do'stga to'g'ri keladi va bu shunday yoziladi d o undoshdan keyin kelayotgani uchun matra shaklida do s to'liq yozilgan va biz buni do'sat deb o'qimaymiz shuning uchun sa va ta harflarining o'rtasiga viram qo'yganmiz buni biz dos deb o'qiymiz tushunarli davom etamiz endi biz ligaturani o'rganamiz ligatura bu nima ne, savollar berganingizda divanagri alfabitini e, internet sahifalaridan kuzatayotganimizda ko'p so'zlar berilgan nimaga biz e, ibrat farzandlarda o'rgatayotgan alifboda so'zlar e, harflar kam degan savollar bo'layotgan edi va bunga biz ushbu ligaturalarni o'tish orqali javob beramiz xo'sh ligaturalar nima ligaturalar ikkita undosh harf bir biriga qo'shilgandan so'ng hosil bo'ladigan shakl tovushlar masalan birinchi qatorda k hamda k tovushlari bir biriga qo'shilgan nega biz birinchi qatorni k tarzida o'qimayapmiz chunki dan tagida viram qo'yilgan demak k qo'shilgan k, k tovushi natijada k k tovushi hosil bo'lgan bu uh, harflarni biz birma bir o'qib chiqmaymiz sizga uyga vazifa hindiy tilida ligaturalar ya'ni ikkita undosh harflarning bir biriga qo'shilishi natijasida hosil bo'lgan qo'shma tovushlarni yodlab olasiz o'zingizga yon yondaftarcha tutib mazkur uh, tovushlarni yozib olasiz bu hindiy tili fonetikasidagi eng murakkab qism hisoblanadi bu ligaturalarni faqat yozib yodlash bilan eslab qolamiz va keyingi o'rganadigan so'zlarimizda albatta bu ligaturalarning o'rni katta bo'ladi shuning uchun siz birma bir qarab chiqasiz undosh ikkita undosh qo'shilishi natijasida qanday qo'shma tovushlar hosil bo'lishini o'rganasiz va siz bularning ko'pligidan hech ham vahimaga tushmang chunki sekin astalik bilan men sizga hindi tilida gapirishni so'zlarni o'qishni jumlalar tuzishni o'rgatib boraman va ibrat farzandlari sizga barcha g'arb va sharq tillarini o'rgatayotganidan mamnun keyingi darslarimizda siz bilan ko'rishguncha deymiz Namaskar.